Mahmud, Laziz, nima gap? Нормальный soqqa ko'taradigan joyi chiqdi. Bo'ladigan ishmi o'zi? Bollarni yig'ib kel Pitakka hozir. Farhod bilan Toshtemirga ham ayt. Хуй с ним, lokatsiyani tasha Telegramdan. Обнаружен полицейский радар. Qani, nima ideyam bor? Yur, ichkarida aytaman, bolalar ham shu yerda. Bizani kuzatayotgan odamlar sun'iy intellekt orqali shunaqa videolarni yasab daromad qilishni o'rganishmoqchi. Нахуй kerak bu narsa? O'zimiz soqqani bosib yuraveraylik. Nima qasanlar birovga o'rgatib? Birinchidan, o'rgatsang, ertaga rahmat eshitasan. Ikkinchidan, hozir aktual bo'lgan bilimlar. Uchinchidan, bizani jamoadan zo'ri yo'q hozir. Bizani qilgan loyihalarimizni подписка mizga kirib ko'rishsin. Biza qiladigan ideyalarni qolganlar 5 yilga bo'lib qiladi. Narxi ham пиздец qimmat bo'lsa kerak o'rgatishdi. Man ozgina pulga o'rgatmayman, lekin vaqtimni ketkazib. Hamyonbop narx hamma uchun. Odamlar ham ahmoq emas, ko'rib turibdi qo'limizdan nima kelishini. Чётко o'rgatsanglar, rozi qilishadi. Man tayyorman. 20 ta katta dars tayyorlab qo'yganman bizani свой odamlarga. Bo'ldi, men ham o'rgataman. Ko'rayotgan akalarimizni yangi narsa o'rganishsa, men xursandman. Soqqasini hamyonbop qillaring faqat. Bo'pti, bosdik. Men ham yordam beraman. Faqat o'rganishsin от души. Guruhga qo'shilish uchun kommentda plyus belgisini qoldiringlar, братан lar. Xush kelibsizlar oilamizga. Birgalikda qimmat videolarni qilamiz endi.